Kambag'alni oldida puling haqida gapirma deydi. Bolasi yo'qni oldida boling haqida gapirma deydi. Ota-onasi yo'qni oldida dadamga uni olib berdim, ayami Dubayga olib bordim, hajga olib bordim deb gapirma deydi. Ichi eziladi deydi. Bugun o'rtanachi kelib olib, monitor 700 ga oldim. Dollarda aytadi-da bu degan. U telefonni 700 ga oldim. S palondaqasi, X palondaqasi. Ey, din nima dedi din? Kibr bor, ujub bor. O'zini katta olish va faxrlanish. Kekkayish. Buni qoraladi. Kekkaymi va faxrlanmi? O'zingni katta olma. Uyat, agar o'sha do'sting bo'lganda, uyatarding, to'xta, hozir mo telefonni bezu qilay. Agar jiringlasa, mana o'rtog'im yordamga muhtoj bo'lsa, qo'limdagi 1000 dollarlik telefonni ko'rsa, nima bo'ladi ertaga bu?